Sabrli insonga berilar ekan har bir narsa yaxshi. Hamma narsani asadi, rizqni ham, hayotni ham, umrni ham, go'zallikni ham, ne'matni ham, вообще shu eng baxtli bo'lish high klassidagi film hammasi sabrli odamga berilar ekanda, faqat sabrdan oldin sinov beriladi. Keyin duo qilayotgan paytda Parvardigor menga sabr bergin deb bo'lmas ekanda, sabrga erisha sinov yuborar ekanda, keyin ibodat ham juda katta ekanda, biz duo qilayotganlarimizda ham ko'p xato qilar ekanmiz-da. Fozil qori akam rahmanlik juda ko'p gapirardi. Fozil qori Yosin qori o'g'ri. Duo qilayotganingizda bolam chiroyli duo qiling, go'zal duo qiling. Shunchaki amin, Allohu akbar bilan turib ketib bo'lmaydi. Amin deganingizda siz bilasizmi, butun bundoq qilib qanoti bilan yer yuzini yopib qo'yishi mumkin bo'lgan farishtalar qo'lini ochadi. Shunaqa katta qanotlar ochiladi o'sha paytda. Foydalanish kerak bu paytda. Go'zal duo qiling, chiroyli duo qilishni o'rganing deb o'rgatardilar, aytardilar.